Omonomon tong ko'ngil ochar ko'rsatuvida birga bir sahifasi yana efirda. Aynan biz bugun yana bir ajoyib ijodkor, mening yurtim telekanalida efirga uzatilayotgan Soya seriali ijodkori, aynan Shahriyor bilan bog'lanyapmiz. Assalomu alaykum Shahriyor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog' bo'lsin. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Rahmat. Sizlar bilan charchamasdan ishlayapsizmi? Albatta, kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar a'lo darajada, yaxshi. Shahriyor, yaxshimisizlar? Demak, shartimizni tushuntirib o'taman. Birga bir sahifasi, aynan birga bir sahifasi orqali siz bilan bellashamiz, bellashuv olib boramiz. Uchta shartimiz bor. Birinchi shartimizda qo'limizdagi barmoqlarning shaklini chizib olamiz. Albatta, maktab paytlarida ham bo'lgan, adashmasam. Demak, tayyor bo'lsangiz, bizda vaqtga qarayman. 1 daqiqa vaqt mobaynida biz chizib olishimiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyorman. 1, 2, 3, ketdik. Stop. Bo'lgan bo'lsangiz, men ham bo'ldim. Qani? Ko'rdim. Tomoshabinlarga ham ko'rsatishimiz mumkin. Birinchi shartda ikkalamiz ham yaxshi chizdik menimcha. Kamchiliklar bo'ldi. O'z vaqtida, vaqtidan ham tezroq bo'ldik. Endi ikkinchi shartimizga o'tamiz. Shakoyor, ikkinchi shartimiz qo'limiz shaklini chizganimizni ichini to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Kichik doiralar bilan. Kichik doiralar. Maktab paytlarida bunday o'yinlarni o'ynaganmiz. Juda ko'p o'ynaganmiz. Tayyor bo'lsangiz, bunga ham 1 daqiqa vaqt ajratilgan. 1 daqiqa ichida to'ldirishimiz kerak bo'ladi. 1, 2, 3, ketdik. Vaqtimiz oz qoldi. Demak, stop. Ben de öncelik çok bulmadı. O? Ne? Siz de ham, bu düşünde. Ama da öyle siz. Bunda ham dursun galiba kazandı mı şimdi? Dursun ya da söylesem. Çünkü bana bir pası da yok. Sızık sızık geliyor. Ben de peşik ettim ben dursun. Demek bu şartımızda ham dursun galiba kazandı. Şakıyor, ahirki şartımız final şartı. Tez aytış tekrarlayınız. Oh, judayam qiyin. Siz tomoningizdan menga tez aytib beriladi. Men ham sizga tez aytib beraman. Albatta, uni takrorlab ko'rasiz. Tayyor bo'lsangiz, keling siz birinchi bo'lib tez aytishing menga. Ha. Non yasashasizmi? Choli sanashasizmi? Non yasashasiz. Xo'p. Qaytara olsam kerak. Non yasashasizmi? Soli. Vau. Soli. Non yasashasizmi? Soli sanashasizmi? Non yasashasizmi? Vay, yay, yay, yay. Demak, ketdik. Non yasashasizmi? Soli sanashasizmi? Non yasashasizmi? Soli sanashasizmi? Non yasashasizmi? Soli sanashasizmi? Bravo, ladik. Endi men ham sizga tez aytaman. Xo'p. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Yo'q. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Mashmash. 2, 1.
Ma'lum bo'ldingiz. Demak, yurtdoshlarimizga o'z tilaklaringiz, o'z niyatlaringiz. Xo'p, avvalambor Shahboz aka sizlarga rahmat. Mayfaq ijodkorlariga katta rahmat. Shunchalik hurmat qilib, karantin paytida bo'lsa ham, onlayn orqali bo'lsa ham, telefon qilib bog'langanimiz uchun. Yurtdoshlarimizga keladigan bo'lsak, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Mana shunaqa og'ir kunda, karantin paytida sog'lig'ingizni o'ylanglar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Mayfaq ko'ringlar. Soya seriali hamda boshqa seriallarni ko'ringlar. Uyda qolinglar. Hali siz bilan yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Charchamanglar. Charchamang.